Har bir kvadrati 16 million so'mdan noturar podvali bilan sotiladi, azizlar. Undan tashqari 2 xonalik, 3 xonalik 6,5 million so'mdan to'lovlarni bank orqali sotiladi, azizlar. Дом larimiz, 3 ta дом larimizdan ham noturar, turar, yashashxona, xonadonlar mavjud. Дом imiz 7 qavatli, liftli дом. Hozir дом larga lift o'rnatish jarayoni, ввод lari yaqin oraga taxlab kelmoqda, azizlar. Lokatsiyasi G'ijduvon ko'chasi, Buxoro shahrimizga kirish darvoza hisoblanadi, azizlar. Juda ham ajoyib lokatsiyasi. Chap qo'limizga Karvon bozorimiz, Osiyo universiteti yonboshiga shimoliy joylashgan дом imiz Shamol через Globus parkimiz yo'nalib kelmoqda дом ga, azizlar. Juda ham lokatsiyasi kislorodga boy, biznesga ham juda ham dahshat birinchi liniya. Yaqinda ana rezidensiyamizni oldidan katta turistik zonasi barpo etilyapti, azizlar. Juda ham ajoyib joylashuv lokatsiyasi, azizlar. G'ijduvon ko'chasi, mana 3 ta дом, azizlar. Telefon qilinglar, baraka qilinglar, o'zlaringizni asranglar.